Xo'p, barchangizga rangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videomiz ko'rib turgan Skoda avtomashinamiz bo'ladi. Xarid qilmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz marhamat, bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Avtomashina ideal. 7 o'rindiqlik avtomashina. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zalaringizni qolamiz. Avtomashina 7 o'rindiqlik, idealni holatda oilaviyga olaman degan akalarimizga marhamat. Captiva'nın pulüge Skoda Kodiaq. Hop, aziz obunachilar, mana sizlarga Skoda Kodiaq avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. Crossover Skoda brendi tushirilgan mana ko'rib turibsizlar. Hop. Avtomashinamizning motorlari, aka motor atmosferami yo turbinami? 2 turbo. 2 turbina motor mana turbinasi. Hop, konditsionerlari bor avtomashinamizning ABS tizimi mavjud. Mana ko'rib turibsiz, salon qismi, motorxona qismlari, yoqilg'i benzin, to'g'rimi aka? Yoqilg'isi benzinda. Xo'p. Chiroqlarga e'tibor beramiz. Chiroqlarimiz LED, diskasi o'zining zavodskoy, saka diskasi, balonlarimiz все сезонны yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan avtomashinamiz, oynalarimiz knopkada, bagajni ochadigan knopkalari, o'rindiqlari kojeni salon hamda kojeni upravleniye e'tibor beramiz. 3ta sidena pamet 3-3 haydovchigacha sidena xotirasi saqlab turadi. Rullariga e'tibor beramiz. Rullarimiz korobka avtomat, monitor. Yurgani 141255 km. Tom pol üstü panorama. Orqa o'rindiqlari mana. Salon qismlari. Deflektorlari. Xullas mashinaning umuman kamchiligi yo'q. Olinadi-yu, maza qilib miniladi. Yana bir qulayligini aytaman buni. Xo'p. Mana. Avtomashinaning bagaji o'zi elektronni ochib yopiladi. Xo'p, 7-chi o'rindiqlarimiz mana ko'rib turibsizlar. Mana. Bu tomonda esa bagaj. Bagaj qismiga ham bemalol propan o'rnatsa bo'ladi. Mana elektronni yopadi. Bitta knopkada. Xullas Captiva'dan anchagina aqlli avtomashinamiz. Ko'rib turibsizlar. Barchamizga nasib qilsin shunaqa avtomashinalar. Xullas balonlari, diskalari, polnosti, diskvi, tormozli tizim. Xo'p, aka yili 2021 yilda ishlab chiqarilgan. Yurgan yo'li 141 mingta. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 100% toza. Narxi nechi pul? 24500 dolar so'ralish narxi, kelishtirib arzon qilib beriladi nasib bo'lsa. Aha, mashinani hozirda xarajati bormi? Biron xarajati yo'q. Olinadi, miniladi. Olinadi, miniladi. Bu ideal, minib tekshirib bemalol bo'lishi. Sidena pamyatnik, xo'p, orqa bagajda elektron ochib yopilishi, xo'p, 7 o'rindiqlik, panorama tomlari bor avtomashinamizda. Xullas, zamonaviy 2021 yilda ishlab chiqarilgan Skoda Kodiaq. Xo'p, to'lov usullari naqd pul, avtokreditga imkoni bor, to'g'rimi aka? Bor, barter ham bo'ladi. Barter qilsak ham bo'ladi. Xo'p, narxi nechi pul endi buni aka? 24500. 24500 dollar aytilishi, kamaytirib, arzon qilib, xudo xolasa ustiga savdosi bor, kelishiladi. Telefon nomeringizni ayting. 90 080 90 080 81 88. Kimga ma'qul kelsa, marhamat aloqaga chiqasizlar. Idealni holatdagi Skoda Kodiaq avtomashinamiz. Xo'p. Ish qovozlari bo'ladigan bo'lsa marhamat. Prosta olib, maza qilib minaman deganlar uchun marhamat.